Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirzijoyev poytaxtimizda barpo etilayotgan Ислом цивилизацияси markaziga ташриф buyurdi. Davlatimiz rahbari ayni daqiqalarda bu yerda olib borilayotgan bunyodkorlik ishlarining borishi bilan tanishmoqda. Ushbu nufuzli dargoh ma'naviy va madaniy merosimizni o'rganish va keng tatbiq etishda alohida o'rin tutadi. Olimlar, jamoatchilik vakillari bilan muloqotda markazning muqaddas dinimiz ma'rifatini, ma'naviyatini targ'ib qilishdagi ahamiyati alohida e'tirof etildi. Tashrif davom etmoqda. Tafsilotlar bilan keyingi dasturlarimizda batafsil tanishtiramiz.